Jonim, iPhone 17 olib bering. Qo'y, hozir и так boshim og'rib, ziq bo'lib yuribman. Qo'y shu gaplarni, iltimos, xafa bo'lma. Hay, bo'lmasa mashina olib bering. O'zi mana shu yerimgacha kredit kirib ketganman, почка larim залог da turibdi o'zi. Qo'y, ziq qilma mani. Xo'p, хотя бы 3 xonali uy olib bering. E, pulim yo'q, kechasi bilan uxlamayapman, ziq bo'lib chiqyapman, arriqlab ketganman. Qara, tushunarli-ku shu narsa, sal kut. Hay, unda burger olib bering. Yur uyga, xohlaganingcha tuxum qovurib beraman senga. Yo'q, men senga olib berasan dedim. Men menga qaraysan, pastga qara. A, nima pastga qaraysan? Ko'zimga qara. Pastga qaravermasdan olib berasan dedim, tushundingmi? Ha, bo'ldi, shuncha och qolgan bo'lsang, yur, olib beraman. Shunaqa yurib ketasiz. Yuring, burger yeymiz. Yuring. Ha, biza yashamaylik ekan. Tezroq kengay. Bu hayot seni menga berdi.